Assalomu alaykum, подписчик larimiz. Hop, bizni usta akalarimiz mana подмая suv boshlashibdi. Usta aka, bu nima bu? Сетка qo'yiladimi? Сетка qo'yib, davomida решение bermasligiga deyapti sekin. Qalinligi qancha yeyapti endi bu devor? Qalinligi 1 santi, 2 santi o'zi keladi. Ha, сетка qo'yilib qilinar ekan bu ishlar. Bo'lgan joylaringiz ham bormi? Ko'rsatingchi. Mo'ljallarimiz bo'lgan joylarimiz. Qani? Bu ish bu maya hisoblanadimi bu? Ha, bu mayalarimiz hisoblanadi. Mana o'sha yerlar so'yganlar. Ko'ringlar. 100 mingtalik qo'yib qo'ydingizmi? Ha, to'g'ri. Dollar ham bo'lib qoladi, xudo xohlasa. Bunday ham xizmat qilib ko'ramiz. Mana bu joyda. Umuman kasal joyingiz yo'q ekan, usta, молодец. Yonboshdan ko'rsatib ber. Umuman ochiq joyi yo'q, молодец. Endi qani qizlar o'ngga tushganlarga layk bosavermasdan manaqa qora mehnatlarga ham layk bosinglar, do'stlar.